Assalomu alaykum qadr qimmatlik to'g'ridoshlar. Birsining tapinig'i tikan kirsa, yana birsining jini og'riydigan, yo'laksizni yo'laydigan, birsining qayg'usini tang bo'lishib, o'z xoshalligini tang bo'lishalaydigan qarindoshlarim. Tilsiz kelgan bu apatdan elimizning ma'lum joylaridan xabaringlar bo'lish kerak. Uy makanidan, mol dunyosidan ayrilib qilayotgan qarindoshlarimizga ruhiy va moddiy yordam ko'rsatish har bir insonning zo'r adamgarchiligi deb bilamiz. Shunglashki biz millatimiz tarafdan tashabbus ko'tarib, qo'l uchimizni sunishni to'g'ri ko'rdik. Xalqimizda tamom ko'l bo'lar degandek, chamimizning yetishicha ulushimizni qo'shsak, ashu bu uluq oylarda nihoyatda zo'r savob bo'lmasmidi? Shu maqsadda maxsus shot ichilganligini sizlarga e'lon qilamiz. Ati bo'g'ulimiz o'ng qo'ling berganni so'ng qo'ling ko'rmasin deydi. Gap kimning qanchalik pul beganligida emas, gap samimiylikda. Biz bir elning insonlari, xuddi bir uyning ballaridek bir-birimizga g'amxo'rlik ko'rsatishimiz afzal. Xayri ihsonlikni Alloh ravo ko'radi deb tushunamiz. Aylaning sultani Ramzan ayi muborak bo'lsin. Isil arzu armonlaringizga rayob chiqsin. Biz birgemiz, yordam qilaylik. Kulli ala ba'dhi fidak in ghibt samuni al-qitil.